Hammaga salom. Mani ismim Saida. Bu mani YouTube kanalim uchun birinchi videom mana shunaqa formatdagi. Man sizlar bilan 16 yildan beri Amerikada yashayotgan o'zbek oilani Amerikadagi hayoti bilan bo'lashib boraman. Bu kanalda mani lifestyle blogim bo'ladi YouTube kanali uchun. Hozirgi kunda mani Instagramda stranичкам bor. Instagramda aktivniy blog qilyapman. Oxirgi paytlar bir ikkita savollardan kelib chiqqan holatda решила, что YouTube'dan ham kanal qilishni. Bu videom faqat tanishuv videosi bo'ladi. Man ismim Saida, 39 yoshdaman. 4 yil Qoraqalpog'istonda tug'ilganman. Onam Xorazm Urganchdanlar, так что manda как бы aralash Qoraqalpoq bilan Xorazmli qizman. Erim Qarshidanlar. Erim 40 yoshlar уже. 3 ta farzandimiz bor. Katta qizim 11 yosh, kichkinasi 3 yosh. Biza Ohio shtati Sinsnati shahrida уже 10 yildan beri yashaymiz. Amerikaga почти 16 yil oldin men o'zim отдельный, erim отдельный kelganlar. Biza, я имею в виду, biza bir-birimizni tanimaganmiz, отдельный kelganmiz. Kelganimizdan bir 2 yillardan keyin tanishib qolganmiz. Tanishib shu yoqda biz o'zimiz turmush qurganmiz. 16 yildan beri, mana почти 16 yil bo'ladi. Mana iyulda biz Amerikada yashayapmiz. Hozircha hayolimga kelgan narsalar mana shu. Chunki birinchi videom bo'lganiga, to'g'risini aytsam, hali bunaqa formatda YouTube uchun video qilmaganman hayotimda. O'shaning uchun qandaydir yana nimalarni gapirib berishim kerakligini tushunmayapman. O'shaning uchun sizlar menga savollar yozib qoldirsanglar, подписка qilsanglar, dальше yana videolar qo'yishni boshlayman. Lifestyle blogimdan ham, Instagramdan ham YouTube'ga как бы полноценныйroq videolar qo'yishni boshlayman bundan keyin. Man sizlarga Instagram kanalimni ham, то есть Instagram blogimni ham informatsiyasini qoldiraman. Instagramimga ham, YouTube'imga ham подписка qilinglar.